o'zbekiston prezidenti majburiy mehnatga favqulodda holat deb qarashni buyurdi xabar tafsiloti bilan men sirojiddin islom o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyevning aqshga qiladigan safari arafasida o'n to'rtinchi may kuni vashingtondagi milliy press klubda o'zbekistondagi inson haquqlari va erkinliklar vaziyatiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi mazkur tadbirda o'zbekiston sobiq tashqi ishlar vaziri oliy majlis senati raisining o'rinbosari sodiq safoyev inson huquqlari bo'yicha milliy markaz direktori akmal saidov o'zbekistonning aqshdagi elchisi javlon vahobov shuningdek human rights watch tashkilotining markaziy osiyo bo'yicha tadqiqotchisi stiv sverdlov ishtirok etdi mazkur tadbirda o'zbek rasmiylari shavkat mirziyoyev hokimiyatga kelgandan beri inson haquqlari so'z va matbuot erkinligi shuningdek diniy e'tiqod erkinligini ta'minlash sohasidagi o'zgarishlar haqida to'xtaldilar jurnalist va huquq huquqfonlarning qamoqdan ozod etilishi amerika ovozi muxbiri navbahor imomovaga o'zbekistonda ishlash uchun akkreditatsiya berilishi bu sohadagi yirik ilgari siljis sifatida taqdim etildi steps bein taket bolalar va majburiy mehnatga barham berish yo'lida konkret qadamlar tashlandi xalqaro mehnat tashkiloti va jahon banki o'zbekistonda bolalar mehnatdan sistematik foydalanishga nuqta qo'yilganini tasdiqladi shunga qaramay aqsh mehnat, si mehnat vazirligi bu sohada ilgari siljish yo'q demoqda umid qilamanki tez orada bu adolatsizlik tuzatiladi prezident mirziyoyevning shaxsan o'zi hukumatga bundan buyon majburiy mehnat bilan bog'liq har bir holatga favqulodda holi deb qarashni buyurdi dedi o'zbekistonning aqshdagi elchisi vahobov elchining ta'kidlashicha o'zbekistonda paxta yig'im terimi paytida hukumat bosimi ostida bolalar va majburiy mehnatdan ommaviy ravishda foydalanishiga qarshi norozilik tariqasida o'zbek paxtasini boykot qilish kompaniyasini olib borayotgan cotton kampayign uyushmasi vakillari ham mazkur tadbirga taklif etilgan birinchi bor o'zbekiston elchixonasi tomonidan muloqotga chaqirilgan bu uyushmadan o'zbek paxtasiga boykotni to'xtatish so'ralgan elchi Cotton Campaign uyushmasi vakillarining o'zbekistonga qilishi kutilayotgan safari oqibatida bu boykotning bekor etilishiga umid bildirdi Cotton Campaign boshlagan o'zbek paxtasi boykotiga g'arbning umumiy qimmati 1 trilliondan oshadigan yirik shirkatlari qo'shilgan edi mazkur tadbirda so'zga chiqqan senator sodiq o'zbekistonda boshlangan avtoritarizmdan voz kechish jarayonining shunchaki taqlid emas asl va haqqoniy ekani va bu jarayonni orqaga qaytarib bo'lmasligini ta'kidladi